Allah aytadi: "Ve la yaghtab ba'dukum ba'da." Biriler birilerde, bazinler bazinlerde gıybet kılmasın. Mana bu yerda ham Alloh mu'minlar jamiyatini bir butun jamiyatdek qilib tasvir beryaptiki, ba'zing ba'zingni g'ibat qilma. O'tgan darsda bir misolni aytdik, bir odam o'zini o'tirgan joyida bir quloqini yomonlab o'tiradimi? Yoki bir ko'zini, oyog'ini. O'zining a'zosi uni yomonlab o'tirmaydi hech kim. Ana shunga o'xshash mu'minlar jamiyati ham bir butun jamiyat ba'zi qisming ba'zingni yomonlab g'ibat qilib o'tirma deyapti. Chunki biz hozir oyatda mu'minlar urushib ketishligining sabablarini o'rganyapmiz. Surada o'zi aksar oyatlar shu haqida kelyapti. In toifatan minal mu'minina iqtatalu oyatidan keyingi oyatlar xususan mu'minlardan ikki toifa urushib ketishlik sabablari tushuntirilyapti. Shulardan biri g'ibat. Har qachon tarixda din dushmanlari musulmonlarni urushtirmoqchi bo'lsa, birinchi qiladigan ish g'ibatchilar yetishtirib chiqaradi. Buni mana hozir hayotda ham ko'rib turibsiz. Tevhidinadan g'ibatchilarni chiqarib qo'yadi. Ular chiqib zolimlar haqida yoki tog'utlar, katakonlar haqida chulqitmaydi. Faqat musulmonlarni g'ibat qiladi. Adashganlar, ekstremistlar, vahobiylar deb. Yoki hatto minbarlarga g'ibatchi imomlarni chiqarib qo'yishadi. Ular ham xuddi shu vazifani bajaradi. Adashganlar har jumada, har ma'ruzada shu gap. Allohni tanitish uchun qurilgan minbarda odamlar tantiladi. Tabiiyki, endi bu yomonlanayotgan odamlarda ham qavm qarindoshi bor, tarafdorlari bor. Ular keyin bular bilan uchakishadi. Urush bo'ladi shundan keyin, aytish bo'ladi, bular-bularni g'ibat qiladi, bular-bularni g'ibat qiladi. Oxiri mana shu sababdan keyin qahramon bo'lib din dushmanlari ishga kirishadi. Sen dindorlarga qo'yib bersa, bir-biringni go'shingni yirkansan deydi-da, hammasini keyin qama-qama boshlanadi. Zulm boshlanadi. Shu orqali dinga taqiq boshlanadi. Shuni kim qilar ekan qani? Ana shu din dushmanlari qiladi. Ataydan musulmonlarni bir-biri bilan g'ibat qildirib, urushtirib, ularni yo'q qilish uchun minbarga g'ibatchilarni olib chiqib qo'yadi. Shuning uchun ham Alloh mana g'ibat xatarini aytib bizga undan qaytaryapti. Bir-biringlarni g'ibat qilmanglar. Bu nodonlarni bahonasi nima edi? Qur'onda Firavon ham zikr qilingan ekan. Qur'onda Abu Lahab ham zikr qilingan ekan, g'ibat emas deydi. Bu mavzuga alohida to'xtalamiz biz. Lekin birinchidan ular kofir. Ulardan so'rasangiz, "Hozir sen gapirayotgan odamlaringni musulmon deysanmi?" desangiz, "Ha" deydi. Undan nimaga Firavonga tenglashtiryapsan? Ikkinchidan, Qur'onda Firavon zikr qilingan bo'lsa, Abu Lahab zikr qilingan bo'lsa, chunki bular haromxo'r, zolim, katakon tog'utlar. Sen ham g'ibatingdan unda katakon tog'utlar bugun nasibador bo'lsin? Yoki faqat zaiflargami seni g'ibating? Ana shundan bilasizki, ularni keltirayotgan bu misoli o'zlariga qarshi hujjat. Maqsad Alloh g'ibatdan qaytargan, chunki musulmonlarni ichida bir-birovini yo'q qilishlikka din dushmanlari foydalanadigan uslubdir. Endi g'ibatning ta'rifi nima? Buni Imom Muslimga kelgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari berganlar ta'rif. Sahobalarga aytganlar: "Atadruna mal g'iba?" Qalu Allohu rasuluhu a'lam. قال ذكرك اخاك بما يكره قالوا ارايت ان كان في اخي ما اقول قال ان كان فيه ما تقول فقد اغتبته وان لم يكن فيه ما تقول فقد بهته رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابلارга айтты гыйбатны биләсезме дидләр Аллаһу расулуху алам дидә сахабалар гыйбат бирадарыңны яктырмайдыган нәрсәләрне гапырып утырышың дигәнләр Sahobalar aytishdiki, "Ya Rasululloh, ayting, agar o'sha birodarimizda shu gaplar rostdan ham bo'lsa-chi o'zi? Agar shu rostdan ham bo'lsa, ana shu g'ibat dedilar. Shunda g'ibat qilgan bo'lasan. Agar sen aytgan gaplar birodaringda bo'lmasa, tuhmat qilgan bo'lasan." Hasan Basri rahimahulloh aytadilar, Qur'onda g'ibat 3 xil uslubda kelgan. Birinchisi mana shu Hozir o'qiyotgan oyatimiz g'ibatdan qaytaryapti Alloh. Uki bir birodaringizda bor narsani gapirasiz, lekin u eshitsa yoqtirmaydigan narsani. Ikkinchisi ifk, g'ibatning ikkinchi turi deydilar. Mana Oyisha onamizga qilingan hodisa ifk. U nima edi ifk? Birodaring haqida undan yetib kelgan xabarni so'rab surishtirmay gapiraverishing deganlar.
İhtimol bular unda rostdan shu gap. İhtimol o'zi bo'lmas ham. Ana shu ifk deyman. Tili topgan odamdek bir gapni eshitib qolsa, tagi tubini bilmasdan tarqatavorish. Uchinchisi buxton. Uki birodaring haqida unda yo'q narsani gapirishi kerak. Qur'onda ana shu uchala turda keladi g'ibatdan qaytariq. G'ibat, ifk va buxton. Hozir qarasangiz, haqda yurgan musulmonlarga ana shuni uchalasini ham qilishadi. Minbarlardan turib, televiziyadan turib. Ularda bor narsani gapiradi. Ha, bor to'g'ri, ayb nuqsoni bo'ladi haqiqatdan ham. Endi bu eng yengili. Ikkinchisi, keyin ular haqidagi gaplarni surishtirmasdan tarqatavorishadi. Masalan, hozir eshitasiz, mujohidlar haqida tuhmatlar qilishadi, nima emish? Ayollarni churi qilib sotishyapti ekan. Endi quloqiga chalinib qolgan kimdir shunaqa qilib churi qilib sotganligi, ehtimol musulmon sotganmi, kofir deganmi? Qizig'i yo'q. Bu shu xabar kelib qolgandan keyin endi shuni ifk qilib ularga tuhmat qilaveradi. Uchinchisi buxton. Ayollar bolalarni o'ldirib yotdi deb gapirishadi ostirasiz. Ayollar bolalarni kofirlar o'ldiryapti. Musulmon mujohidlar o'ldirayotganligi yo'q. Xullas uchalasini ham qilishadi. Haqda yurgan musulmonlar, da'vatchilar yoki mujohidlarga. Ana shu g'ibatning ta'rifi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlari va ulamolar so'zlaridan. Endi uchinchi masala g'ibatni kelib chiqishlik sabablari haqida. G'ibatni birinchi kelib chiqishlik sababi hasad. Shuni bilaylikki, hech kim o'zini men hasad qilyapman demaydi. Lekin inson aslida hasad qiladi. Kimdir aytadi-da men nimasiga hasad qilaman deydi. Ana shu gapi o'zi aslida insonning ichida hasad borligini bitta alomati. Kibr bu xuddi shunday bir tasavvur beradiki, bu insonlarga men hamma jihatdan undan afzalman demoqchi bo'lyapti. Asl qayerdan biladi unda bor narsalar bunda bor yoki yo'qligini. Lekin ana shu gap sen nimanga hasad qilaman degani ichida buni kibr hasad borligidan. Ikkinchi sababi mana shu uchun kibr g'ibatni. Inson buni nazarga kelmasdan atrofidagi odamlarni sifatlarini gapira boshlaydi. Uchinchi sabab g'ibatni Allohni zikri qolib odamlarni zikr qilib o'tirish. Inson Allohni zikridan g'ofil qolsa agar odamlarni zikriga mubtalo bo'ladi. Umar radhiyallohu anhu aytadilar, zikrun nasi da'un va zikrullohi dawa'un. Odamlarni gapirib o'tirish dard, Allohni zikr qilib o'tirish bo'lsa davo deydilar. Shuning uchun kim agarda Allohni zikridan g'ofil bo'lgan bo'lsagina shuncha miqdorda odamlarni zikriga mubtalo bo'ladi. To'rinchi sababi g'ibatni jamoat parastlik. Kimdir bir jamoatga a'zo bo'ladi yoki bir mazhabga mutaassib bo'ladi-da, keyin unga muxoliflarni g'ibatini halollab oladi. Uni go'rda ham tinch qo'ymaydi. Men hozir eshityapsiz, Ibn Taymiyya rahimahulloh haqida va boshqa ahli sunna ulamolari haqida bo'lgan bo'lmagan gaplarni gapirib, tuhmatlar qilib, go'rda yotishsa ham tinch qo'ymaydi ularni. Chunki bir jamoatga a'zo bo'lgan yoki bir mazhabga mutaassib bo'lgan. Beshinchi sababi g'ibat. Ko'p gapirish. Inson og'iz qurtlab bilib bilmasdan keyin g'ibat ko'tarib qoladi ko'p gapirgandan keyin. Shuning uchun ham falyaqul xayron aw liyaskut dedilar. Liyasmut. Inson gapirsa yaxshilikni gapirsin yoki yomonlik bo'lmagan taqdirda ham yaxshilik emas bir gap o'shandan sukut qilsin deganlar. 6-chi sabab davralarni qizitish uchun g'ibat qilib qo'yish. Hamma yoqda masalan bir davrada o'tirilganda sukunat cho'mib qolsa hamma yoqqa o'shanda kimdir bir gap boshlaydi-da davrani qizitish uchun keyin gohida bilib gohida bilmasdan g'ibatga o'tkirib qoladi. Biz nima qilib bo'lsa ham davrani qizitishimiz kerak emas. Undan ko'ra sukunat bilan o'tirgan afzal insonga. 7-chi sabab bekorchilik. O'zimizda maqol bor, bekorchidan xudo bezor deydi. To'g'ri gap ana shu. Buni yuqoridagi mavzularni biriga kirgizsak ham bo'ladi aslida. Masalan, bekor bo'lish, Allohning zikridan g'ofil bo'lish. Va shundan keyin davralarni qizitaman deb g'ibat qilish kelib chiqadi. Muhimi bu ham bir sabab. Inson bekorchilikdan g'ibat qiladi. Bundan boshqa sabablarni ham keltirishingiz mumkin. Asosiy sabablar ana shu g'ibatchilikka. Endi uning turlari haqida. G'ibatning birinchi turi inson atrofidagilardan qolib ketmaslik uchun g'ibat qilish.
Mesela bir davrada oturuldu. Bir adam o yerda g'ibatni boshladi. U yerda u odam endi odamlardan ajrab qolmaslikni istaydi. Agar u yerdan turib ketsa yoki ularga bir inkor qilsa, uni ham ertaga orqasidan g'ibat qilib o'tirishlardan qo'rqadi. Yoki o'sha bir katakonlarda oldida o'tirganda, ularda oldida keyin ularga xayr-xoh bo'lib boshini chayqab turmasa, ertaga bir kun ishi bitmasligidan qo'rqadi. Ana shuning uchun ularga hamrohlariga hamroh tarzda g'ibat qiladi. Shu uslubdagi bosh chayqash bilan ehtimol, gapirmas. Inson gohida gapirmasdan g'ibat qiladi. Qanday desiz, ana shunaqa bir odam g'ibat qilib yotdi, u bo'lsa unga bosh chayqab o'tiradi. To'g'ri aytibsan degandek qilib. Ana shu jahannamiylar jahannamda aytgan narsasi kunna nahudu ma'al kha'idin. Biz shung'ayotganlarga qo'shib shung'irdik, do'zaxda gapirib yotadi keyin. Bu degani bir odamlar borib bo'lardiki, Allohni dinigami, tuhmatlarga shung'irdilar. Odamlarga tuhmatlarga shung'irdilar. Biz esa o'shalarning atrofida o'tirib olib, biz ham shung'ib ketaverardik deb gapirishardi do'zaxda. G'ibatni yana bir turi. Inson o'zini solih ko'rsatib g'ibat qilishligi. Masalan, bu odam o'zi g'ibat qilinishga ham arzimaydi, biz g'ibat qiladigan odam emasmiz. Savobimizni berib qo'yish niyatimiz yo'q hech kimga. Lekin faqat endi zimmamizdagi mas'uliyat uchun aytamiz degan ko'rinishda o'zini go'yoki solih odam ko'rsatib g'ibat qiladi. Uchinchi tur g'ibat taajjublangan kishi bo'lib g'ibat qilish. Bir buni ham eshitasiz odamlardan. Qiziq ekan bu odam deb qo'yadi. Ana shu gap g'ibat. Bu shu narsa deganligi yo'q, buni tagida lekin nima desang to'g'ri degan gap bor. Taajjublangan kishi bo'lib g'ibatga eshik ochib beradi. U kishi keyin oppoq bo'lib o'tirib oladi, men g'ibat qilganim yo'q deb. Qolgan odamlar davom ettiradi g'ibatni. Taajjubdan g'ibatga eshik ochib beradi. Yana bir turi g'ibatda taassuf bilan g'ibat qilish. Taassuf degani afsus chekib. Attang afsus, shu inson yomon qildi, shu insonga yomon bo'ldi-da, gap boshlab beradi yuqoridagidek bu ham. Keyin qolganlar davom ettirib ketadi g'ibatni. Kerak bo'lsa keyin bu kishi qahramon bo'lib ham chiqadi o'rtada g'ibat qilmaydi. Yana bir g'ibat turi bor, shariatga to'nkab g'ibat qilish. Buni ham hozir ko'p eshityapmiz. Nima emish? Muhaddislar roviylarga kitob yozgan ekan, ayblarini gapirib. Shuning uchun ham ilmiy omonat tarzida aytish kerak ekan. Odamlarning g'ibatini bu g'ibat emas ekan. Birinchidan muhaddislar bunaqa qilgan paytda hul quruq hammani qilgan. Hozirgi bu ana bu saroy millalariga o'xshab faqatgina musulmon zaiflardagina emas. Hech kim yo'q, himoyachisi yo'q musulmonlardagina emas. Agar muhaddislarga o'xshasang, katakonlar ham seni bu g'ibatingdan nasibador bo'lsin, chi ko'raylik. Yoki ularda ayb yo'qmi? Ayb faqat hech kim yo'q musulmonlardami? Ikkinchidan ulamolar buni shartda aytishganki, sen bir odamni ilmiy omonat tarzida odamlarga aybini aytishing uchun u bilan seni o'rtangda gina bo'lmasligi kerak. Sen Allohga qasamki, men bilan ana shu odam o'rtasida gina yo'q deya olasanmi? Allohdan qo'rqmaydigan odamgina shunday deydi. O'tirsa tursa bir odamni yomonlayotgan odam uni ichiga unga nisbatan gina kirib qolgandan deb. Bu ilmiy omonat tarzida emas bu. Keyin ilmiy omonat bizga shuni aytib qo'yishlikni buyuradi. Uni keyin bu odamlarga har doim shu mavzu qilib olib Allohni tanishtirish o'rniga uni tanishtirishlikni buyurmaydi ilmiy omonat. Agar bir odam shunday qilayotgan bo'lsa, odamlarga Allohni tanishtirish o'rniga odamlarni tanishtirayotgan bo'lsa, bilingki ilmiy omonat emas. Aksincha ilmiy xiyonat bu. Hasaddan, bu kuyinchoqlikdan bu. Ularda hozir bir gap bor, xolis aytaman men faqat deydi. Xolis bo'lsa inson kattakon u kichkina hammaga xolis bir xil, ularda aybini aytish kerak bo'ladi.